Yangi yildan boshlab O'zbekistonda avtomobillar uchun yangi yig'im va to'lovlar joriy qilinmoqda. Endi hokimlar har bir litr benzin, dizel va gaz uchun 25 so'mgacha maxsus yig'im joriy qila oladi. Hokimlar yana Moliya vazirligi bilan kelishgan holda transportda bo'lgan har bir shaxsga har yili olinadigan maxsus yig'im joriy qilish huquqiga ega bo'ldi. Shuningdek, endi viloyat va tuman yo'l bo'ylarida parkovka, ya'ni avtoturargohlar pullik bo'ladi. Hukumat tushgan pullarning barchasini yo'llarning sifatini yaxshilanishiga sarflashini aytmoqda. Biroq ijtimoiy tarmoqdagilarni ushbu tushuntirishlar qanoatlantirmayapti. Odamlar bir vaqtlar bekor qilingan soliq va yig'imlarning yana qaytayotganidan norozi. Norozilikka sabab bo'layotgan farmon 9-dekabr kuni imzolandi. Facebookda Bahriddin Arabiddinov yo'l jamg'armasi O'zbekistonda eng katta 2 jamg'armadan biri ekanligini aytadi. Xalq benzin va gaz narxida yo'l uchun keragidan ortig'i bilan soliq to'layotganini rahbarlar unutib qo'ydimi? Endi bunisi ortiqcha deydi u. Dilmurod Mamarizoyev esa hozirda yo'l fondi uchun to'lanayotgan mablag'lar qayerga sarflanayotgani haqida ochiq hisobot berilishini talab qilgan. Ko'pchilik o'z noroziligini kinoya bilan bildirgan. Tutun solig'ini ham, mashinadan chiqadigan shovqin solig'ini joriy qilish kerak, dedi Elor Matxurbonov. Nafas olgani uchun havo solig'i, piyoda yuradiganlarga qadam solig'i, uydan chiqmaydiganlarga o'tirish solig'i. Xullas, hamma narsa pullik bo'lsin. Beshikdan qabrgacha pul to'la, deydi Jonibek Fayzullayev. Fikr bildirganlar bu kabi yig'imlar xalqning sabrini to'ldirayotgani va odamlar ko'chaga chiqishi mumkinligini aytganlar ham bor. Xo'sh, hukumat nima uchun odamlarning g'azabini keltirayotgan farmonni chiqarishga majbur bo'ldi? Ayni damda O'zbekistonda avtomobil boshqaruvchilari yangi mashinani sotib olganda yo'l jamg'armasi uchun mashina motori kuchidan kelib chiqib pul to'laydi. Masalan, yangi Lacetti olgan odam yo'l jamg'armasiga o'rtacha 1,5 million so'm qo'shimcha ravishda to'laydi. Bu tartib eski mashinalar oldi berisida joriy qilinmagan. Maxsus yig'im deya qaytadan joriy qilinayotgan transportga egalik uchun to'lov oldin ham bor edi. Biroq bu yig'im avtomobildan foydalanmaydigan mashina sohiblari uchun adolatsizlik deya bekor qilinib, uning o'rniga yoqilg'i solig'i joriy qilingandi. 2019-yilning yanvar oyida esa ushbu soliq aksiz solig'i deya o'zgartirildi. Haydovchilar 1 litr benzin pulining 20%ini qo'shimcha aksiz solig'i sifatida to'lab kelmoqda. Ushbu aksiz solig'ining ma'lum qismini Moliya vazirligi tomonidan yo'l fondiga ajratilib kelinmoqda. Bundan tashqari, yuridik korxonalar bajarilgan ishlar hajmidan 1.4% yo'l jamg'armasi uchun soliq to'lardi. Ushbu soliq turi 2019-yilning yanvaridan bekor qilindi. Korxonalarning yo'l solig'i bekor qilingan bo'lsa-da, prezident farmonida aytilishicha, oxirgi yillarda yo'l qurilish va ta'mirlash ishlari deyarli 3 barobarga o'sdi. Obod qishloq dasturi paydo bo'lgandan beri asfalt ko'rmagan yoki kapital ta'mirlanmay kelayotgan yo'llar ta'mirlandi. Ularning sifati boshqa mavzu bo'lsa-da, ushbu ishlar qilingani va buning uchun oldingidan ko'proq pul sarflangani aytiladi. Biroq ushbu xarajatlar asosan davlat byudjeti zimmasiga tushgan. Hukumat davlat byudjetiga tushayotgan yukni kamaytirish uchun ham yo'lga ketayotgan mablag'ni avtomobilchilar zimmasiga ko'proq yuklashni maqsad qilgani aytilmoqda. Bu suratda davom etadigan bo'lsa, O'zbekistonda mashina olish emas, balki ko'plab rivojlangan davlatlardagi kabi uni saqlash va foydalanish qimmatlashib boraveradi.